Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga sovg'a torti qanday tayyorlanishini ko'rsataman. Avval biskvit korjlarini pishirib olamiz. Tuxumni oqini mikser yordamida uramiz. Ozroq tuz solamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, men har pishiriqlarimga tuz qo'shaman. Tuz yana ham mazasini oshiradi. Endi esa ozodan shakar qo'shamiz. Biskvitni pishirish uchun ozroq ma'lumot bermoqchi edim. Eng avval idishlarimiz juda ham toza bo'lishi kerak. Tuxumni oqini ajratayotganimizda juda ham ehtiyot bo'linglar. Tuxum sarig'i tushib qolmasin. Bo'lmasa biskvit yaxshi ko'tarilmaydi. Keyin ko'pchilik bitta stakanda shakar va unni o'lchaydi. Bu noto'g'ri. Iloji bo'lsa merni stakan ishlatishga harakat qilinglar. Chunki shakar unga qaraganda og'irroq bo'ladi. Shuning uchun ko'pchilik un oz soladi. Shunda biskvit duxovkada yaxshi ko'tariladi-yu, olganda esa cho'kib qoladi. Shuning uchun har gram juda katta rol o'ynaydi. Shakarni barmoqlarimiz yordamida tekshiramiz. Barmoqlarimiz shakarni sezmasa, tuxum sarig'ini bitta-bittadan solib, 1 yoki 2 daqiqa uramiz. Ko'p urmaymiz. Unni ham elakchadan o'tkazamiz va lopatkacha yordamida pastdan tepaga bir tomonga aylantiramiz. Duxovkaga 180 gradusga 20-25 minut pishirib olamiz. Hamman duxovkasi har xil, pishgan korjlarni shpajka yoki zubochistka yordamida tekshirib olamiz. Tayyor korjlarni esa xona haroratiga sovutamiz va strechka urib 6-8 soat xladilnikka saqlaymiz. Endi tortni yig'ib olamiz. Men ikkita korj pishirib oldim. O'tgan video rolikimda sizlarga merengali kremni qanday tayyorlanishini ko'rsatgan edim. Hozir shu kremni ishlataman. Bizga krem merengi, bitta banan kubik shaklida kesib oldim. Ananas konservasi, 200 gram sirop, korjlarni siroplash uchun va ranglar kerak bo'ladi. Har bir korjlarni ikkiga bo'lib olamiz, ustini siroplab, krem surtib olamiz. Ustiga kubik shaklida to'g'ralgan bananni solamiz. Ikkinchi korjni qo'yib, uni ham siroplab, krem surtib, ustiga konservali ananasni solamiz. Hamma xohlagan mevasini solishi mumkin. Xuddi shunday hamma korjlarimizni terib chiqamiz.
kremni chetiga ustiga surtib, xolodilnikka 10-15 minutga qo'yamiz. Endi kremlarni bo'yab olamiz. Nasadkalardan har xil gurch chiqarib, morozilnikka 15 minutga qo'yamiz. O'n besh minut o'tdi, yana chetiga va ustiga yana takrori bir bora krem bilan o'tamiz. Endi tortimizni bezasak ham bo'ladi. Xolodilnikdan gullarni oldim va uch tomoniga gul terib chiqdim. Band uchun men ozroq mastika ishlatdim. Shuni yoyib, kesib, band shaklini berib, quritishga qo'yamiz. Tortni o'rtasiga bandni qo'yib chiqamiz.
Mana sovg'a tortimiz tayyor bo'ldi. Qilib ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Agar video rolikimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga a'zo bo'ling. Kelgusi sonda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.